Assalomu alaykum, aziz muxlislar, kuzatuvchilar, barchaga tobora kirib kelayotgan bahor ayyom muborak bo'lsin. Bahor ayyom kirib kelishi bilan aziz onajonlarimizni, ayol qizlarimizni birinchi bayram boshlanadi. Shu munosabat bilan sizlarni tabriklayman. Man Usmon Navruzov 6-mart kuni Qashqadaryo viloyati Kazon shahri Shahsaroy to'yxonasida bo'ladigan ayollarning katta ayollarimizga bag'ishlangan katta konsert dasturiga hamma onajonlarni, opa singillarni taklif qilaman. Manzil: Qashqadaryo viloyati Koson shahri Shahsaroy to'yxonasi, 6 mart kuni 19:00 da Mashhuraxonning ayol qizlarga bag'ishlangan katta konsert dasturida hammani kutamiz. Kelinglar, aziz ayollar, ilohim baxtimizga gullardek ochilib yuring, omon bo'ling, baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Konsertda ko'rishguncha, 6 mart 19:00 da Shahsaroy to'yxonasida, Koson shahrida kutamiz hammani. Pastda Instagram va admin nomerlarini qo'yamiz.